Alpomish Media. Ay hay yaray. Hay yaray. Kella kerse tavlı basara bökter kar. Ay ayrılganlar celaydı da yazardır. Ey balkonuma bugün tüştün ey, ey dombray. Terme dostan söyle birine canavar. Terme dostan söyle birine canavar. Ey rahmin kesem birov yig'lag'aniga. Ey chumchuq sherik musichaning adaniga. Ey non nasibi haydab borsa ekan ey. Ey sherik bo'lasan da birov noniga. Ey shuning uchun terma doston aytayin. Davradagi mehmonlarning sha'niga. Davradagi mehmonlarning sha'niga. Ey ot haydadim tovding baland pastminan. Ey davra qurdim sizday qancha do'stminan. Ey tati yurmadim-da dushman deb qasminan. Qo'limdagi do'mbirani teng qilmay. Havardagi har qanday xosminan. Dostan aytib keldim shuncha yoshgacha. Yolg'on qo'shmay barini aytdim rostminan. Yana dostan aytib beray kelay. Qadr ustoz aytib ketgan sezminay. Ham ustozim aytib o'tgan sezminay. Ikov bo'lsa Xudo qo'shadi uchun. Zo'r odamlar maydonda ko'rsatar kuchin. Bir maydonga aytib beray kelay. Alpamış Media muxlislari uchun ey. Ey oralab bir keldim shuncha bo'stonan. Bo'ston emas akalar guliston ey. Siz baringiz shu yerdan qo'yay akalar. Olim mana bizlar kelgan olisdan. Kelgan joying bo'ldi bugun olimjon. Toshkent shahardayin qaraya bir bo'lsang. Ey ikavlashib kirdik mana ey davraga. Ya qutulolmaymiz aytmasak butun do'stay. Qutulolmaymiz aytmasak bitta do'stay. Ay osmonining to'lib turgan oyida, ey mehmon bo'ldik Toshkent shahri joyida. Kenar choyxonasi bergan choyida. Ey ko'ringlarim qiziq bo'lib boradi. Shul suhbatning do'stlar qizig'i joyida. Ey ikkovimiz ikki do'stdan aytaylik. Ey 24-yilning 1 may oyida. 24-yil may oyida. Ey bug'doyga qarasang o'rtasi tilik. Bug'doyga qarasang o'rtasi tilik. Chiroq jonmas o'ylab ko'rsang bepilik. Yomonlardan nima qolar ekanlar? Qo'lingdan bir kelsa qilg'in yaxshilik. Ey ikki do'stdan aytib ketay, ey olimjon. Ikimizdan qolsin shulay esdalik. Ikkovimizdan qolsin og'ama esdalik. Ay yaray. Toshkent yelga keldik davrana surgali. Shular bilan bugun davraya qurg'ali. Ikimizni chaqiribdi ya O'ktamxon. Ikimizga doston aytib bergali. Ikki doston qolsin og'ama esdalik. Telfanlarga oldi eshitib yurgali. Telfanlarga oldi eshitib yurgali. Ey do'mbiramda bismillah deyin ushlayin. Chonag'iga yetayotgan mushlayin. Yel ko'nglini olim jonima xushlayin. Ey ruxsat bersa davradagi ey muxlislar. Oy parchaday bitta do'stdan boshlayin. Oy parchaday qiziq do'stdan boshlayin. Doston aytamiz-da bilmam tushgacha. Yana aytamiz-da necha yoshgacha. Hech qarasa aytib beray, ey olimjon. Tugatayin iloji bo'lsa ya 5gacha. Tugatayin vaqtimiz bir 5gacha. Senam doston aytib berasan hali. Aytib bersa kun bo'ladi ya kechgacha. Ay yaray. Gapiraversan, gap kelganda lop bo'lar. Qo'ng'irot degan 7 yoshdan sho'x bo'lar. Qo'ng'irot agar gapirganda gapini, chiqqan gapi bamisali o'q bo'lar. Bu qo'shiqni eshitgan shul muxlisning yuragida dardi tatiya yo'q bo'lar. Hey, oy parchadan endi boshlayin, Eshanjan. Hey, hey, o'ylab ko'rsam, ko'pga beshakka jo'q bo'lar ay. O'ylab ko'rsam, ko'pga beshakka jo'q bo'lar. Hey, oylar tuvar, o'ylab ko'rsam nechadan. Hey, mehmon bo'lib oralab keldik ko'chadan. Ay, bir maydonga oytar bo'ldim, akalar. Hey, Qodir ustoz aytgan bir oy parchaday. Ey, ustozlar bir aytgan oy parchaday. Alpomish Media. Hozir Panji baxshini eshitib yozgan she'rimni o'qib bermoqchiman. Panji baxshini tinglab. Panji baxshi kuylar ko'zlarini yumib, biz ham uni ko'zni yumib tinglaymiz. Panji baxshi kuylar ko'zlarini yumib, bizlar, afsus, ko'zi ochiq uxlaymiz. Panji baxshi kuylar yuragi kuyib, qo'lida bo'taday bo'zlar do'mbira. Panji baxshi kuylar yuragi kuyib, she'r quyilib kelar manim ko'nglima. She'r quyilib kelar, kelar kuy o'lan, baxshi o'rtayverar o'rtangan dilni. Kuylangsiz kuy bilan, men qalam bilan, uyg'otaylik qo'rda mudragan elni. Baqiroq bo'taday bo'zlar do'mbira, avjiga o'rlaydi qo'shiq, kuy, doston. She'r quyilib kelar manim ko'nglima, dildan ko'chib ketar qayg'uman armon. Panji baxshi, kuylang buyuk dard bilan, sizga hamroz bo'lsin yurak so'zlarim. Nolamiz avjida uyg'onsin millat, qayta yumilmasin uning ko'zlari. Alpomish Media.